Bilaman, bilaman. Yerto'lada yana bir yigit bor. Unga yordam kerak. Qaytib bormoqchimisiz? Marhamat, boravering. Tashlab ketish noto'g'ri. Ey, menga quloq soling. Unga yordam bera olmaysiz. O'zingiz omon qolibsiz-ku. Omadingiz bor ekan. Bu uyga umuman kirmaslik kerak edi. U yer juda yomon joy. Hozir boshqani o'ylaydigan sharoit emas. Meni uyim naryoqda. Sizga yordam beraman. Yuring. Qani, ketdik. Shoshmang, shoshmang. Politsiya chaqirsak bo'lmaydimi? Telefon ishlatmayman. Ayol u yigitni o'ldiradi. Ketmasangiz, u tunda chiqib sizni izlaydi. Odatda kechasi chiqadi. Omon qolishni istasangiz, ketdik. Qaytish xayolingizga ham kelmasin. Va tunda bu yerda yurmang.